Yurtimizda inson qadri ulug'lanib, aholi turmush farovonligini oshirishga qaratilgan islohotlar har bir mahalla hayotida o'zining amaliy ifodasini topmoqda. Guliston tumanidagi Terakzor mahallasi ham ana shunday ezgu o'zgarishlar markazida. Ayni kunlarda mahallada obodlik, mehr va saxovat oyligi doirasida hududda keng ko'lamli obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Ko'chalarga suv sepilib, atrof muhit ozoda saqlanayotgani nafaqat yozning jazirama kunlarida aholi uchun qulaylik yaratmoqda, balki mahalla ko'rkiga ham ko'rk qo'shmoqda. Hudud va aholi soni jihatidan tumanda yirik hisoblangan bu mahallada mehr oqibat kuchli, odamlari samimiy, suhbati dil tortar. Sharoitlar juda zo'r. Mana bu yil ayniqsa obod mahalla yiliga kirgani uchun hamma ko'chalarimiz obod, xonadonlar obod. Xudoga shukr, behisob shukr. Mahallalarimiz obod, tinch, yurtimiz tinch. Nuroniylarimiz ham ko'p mahallalarimizda. Mana shu mahallalarda qandaydir tadbir bo'lsa, nuroniylar aktiv. Hammasi borib, qatnashib, san'atkorlar kelsa o'ynab, yayrab, yashnab kelamiz. Xudoga shukr. 70 dan oshsak ham hammamiz kuch-quvvatga yetish, mana nevara-chevarlar bag'rida yuribmiz. Allohga shukr. Nevara-chevarlar suyayapmiz. Har bandaga shu nevara-chevarlar shu nasib qilsin. Mana shunday obod mahalla yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mahalladagi bunyodkorlik ishlari ta'lim maskanlarida ham davom etmoqda. Hududda 2 umumta'lim maskani mavjud bo'lib, ayni kunlarda 6-sonli umumiy o'rta ta'lim maskanida kapital ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Prezidentimiz 393-sonli qaroriga asosan 6-umumta'lim maktabimiz to'liq ta'mirlanyapti. Bu maktablar mana bu turgi ko'rinishidan hozir ko'rinishi juda katta farq. Mana qilingan ishlar oldin g'ish edi, hozir mana shunday chiroyli nimalar, fasad qismlari berildi, chiroyli bo'lib, ichkarida o'zida sharoitlar qilindi. Boya hojatxonalar, yuvinish xonalari o'quvchilarimiz uchun 624 ta bu yerda o'quvchi sig'imi bor, 624 ta. Shunda mana kechagi bitiruvchilarimizdan 37 ta bitiruvchimiz bor edi. Ikkitasi oltin medal bilan bitirdi. Ashiq maktabimizdan chiqqan o'quvchilarimizdan. 35 tasi уже qo'llarida sertifikati bilan bitiryapti. Ulardan juda katta hozir nima natijalar kutib turibmiz. Xudo xolasa hammasi o'qishga kirib ketishiga umidvor bo'lib turibmiz. Maktablarda ta'mirlanayotganligi, maktabgacha ta'lim tashkilotlarining yangidan rekonstruksiya qilinayotganligi, bularning barchasi yosh avlodning ta'limiga faqat e'tiborni qay darajada ekanligini ko'rsatadi-da. Albatta. Sababi yangi O'zbekistonimiz yoshlar mamlakati deyapmiz. Yoshlarning yutuqlariga keling to'xtaladigan bo'lsak, 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan tadbirkorlar bormi? Yoki bugungi kunda yoshlar orasida ilm-fan yutuqlariga erishgan yoshlar bormi? Marhamat. Mana shu maktabimizdan chiqqan o'zimizda futbolchi guruh, qizlarimizda futbolchi guruhlari bor. Viloyatda shunaqangi yaxshi natijalar bilan yutib kelib, mana shu maktabimizni yana ham tanityapti. U qizlarimizdan g'ururlanamiz. Qiz bola bo'lsa ham shunchalik biz oldin bizni yoshlik paytimizda hayolimizga keltirmagan narsalar bu. Misol qizlar futbol o'ynashi, boshqa mana hozir kunda mana shu qizlarimiz natija qilib beryapti. Komanda qilib va mahalla nomini ham tanityapti. Viloyatimizga, respublikamizga mana shu qizlarimiz. Albatta, bugungi kunda yoshlar siyosati davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida e'tirof etilmoqda. Yaratilayotgan imkoniyatlar esa ertangi kun egalari bo'lgan o'g'il-qizlarning bilim va salohiyatini yuksaltirishga xizmat qiladi. Shu o'rinda mahallada obodlik, mehr va saxovat oyligi doirasida boshqa qator ishlar ham qilinmoqdaki, bundan yagona maqsad aholi turmush darajasini yaxshilash, ularning farovon yashashlari uchun ko'maklashishdan iboratdir. Ayni vaqtda biz Guliston tumanidagi Terakzor mahallasida turibmiz va raisi Xudoyor aka Anorqulov bizning yonimizda. Xudoyor aka hozir ochig'i mahallani kezib, bu obodlikni ko'rib ko'zimiz quvnadi. Mahalla obodligi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar sizning mahallangizda ham ayni amaliy ifodasini topayotganligi albatta quvonarli.
xuddi shunday muhtaram prezidentimizni 16-iyul kungi video selektorida berilgan topshiriqlar asosida mahalla obodligi mehr saxovat oyligida mahallamizda juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Tozalik, obodonchilik, misol bizni qishlog'imizda har doim ham o'zimizda ayollarimiz birov aytib nima qilish shart emas, suvlar sepib, obodonchilik ishlariga e'tibor berardi. Kechagi muhtaram prezidentimiz topshirig'idan keyin yana ham bu samarasini beryapti. Albatta. Bilasizmi, bular mustaqilligimizning 35 yilligi arafasida odamlarning kayfiyatiga yana ham kayfiyat qo'shyapti deyishimiz mumkin-da. Shunday. Mana shu mustaqilligimiz 35 yilligini bir chiroyli kutib olish, bir yaxshi kayfiyatda kutib olish maqsadida mana shu ishlar amalga oshirilyapti. Bundan tashqari mana shu mahalla obodligi, mehr saxovat oyligida 3 ta xonadonimizni ta'mirlab beryapmiz. 2 ta xonadonni mahallaga tushayotgan soliq tushumlarining 10%ligidan ta'mirlatib beryapmiz. Bitta xonadonimizni inson ijtimoiy markazi tomonidan ta'mirlatib beryapmiz. To'liq qilib, boya birinchi guruh nogironimizning xonadoni. Mana shu ishlar amalga oshirilyapti hozirgi mana shu mehr saxovat oyligimizda. Bu oylik haqiqatan ham ushbu insonlar hayotida o'z aksini topyapti. Albatta, kutmagan narsalar bo'lyapti. O'sha insonlar shu paytgacha misol qilichga qurbi ham yoki mablag'i ham yetmasdi. Mana shu oylikning foydasi mana shunday ishlar olib borilgani o'zlarida yo'q, nihoyatda xursand. Terakzor mahallasida ilm-ma'rifatga e'tibor katta. Buni ushbu yil maktabni oltin medal bilan yakunlagan Kamola va Ruhshonalar misolida isbotlash mumkin. Teran aql, boy ilmga ega ikki qizning bu yutug'i nafaqat ota-onalari va ustozlari, balki butun mahalla ahli uchun quvonch va g'urur manbaiga aylandi. Bu yil men 11-sinfni oltin medal bilan yakunladim. Ushbu oltin medal meni ustozlarimni, ota-onamni, menga bo'lgan ishonchlarini va menga ko'rsatgan mehnatlarini samarasini ko'rsatdi va bundan juda ham mamnunman. Maktabda tengdoshlarim, sinfdoshlarim, mendan kichik ukalarim orasida barchamiz yaxshi o'qiganmiz. Ayniqsa sinfdoshlarim barchasi maktabni a'lo baholarga bitirishdi. Ammo ularning orasida oltin medalga sazovor bo'lish bu men uchun juda ham katta baxt. Bu medal yutuqlarim orasida eng kichigi bo'ladi deb umid qilaman. Hali bundan ham katta yutuqlar va bundan-da katta medallar meni kutib turibdi degan umiddaman. Hozirgi kunda men O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetiga tayyorlanyapman va buning uchun sertifikatlarni qo'lga kiritganman. Barcha fanlardan ushbu universitetda talaba bo'lib, xorijiy tillarni keng miqyosda o'rganmoqchiman. Xorijiy tillarni o'rganish mening fikrimcha nafaqat o'zimiz uchun rivojlanish, balki davlatimizni ham ulkan sahnalarda nomlari jaranglashiga juda katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Vatanimiz ravnaqiga juda katta hissa qo'shaman. Chunki ishonamanki, men tanlagan o'qituvchilik kasbi yurtimizning faxri bo'lgan kelajak avlodni tarbiyalashimizda juda muhim kasb hisoblanadi va o'ylaymanki, kelajak avlodimizni mana shu yurtimizni rivojlantirishga men albatta ulkan hissalarimni qo'sha olaman. Menga ta'lim bergan ustozlarimga, meni doimo qo'llab-quvvatlagan ota-onamga va barcha yaqinlarimga ulkan minnatdorchiligimni bildiraman va mana shu yurt farzandi ekanligimdan juda ham faxrlanaman. Ikki qiz misolida aytish mumkinki, terakzorlik barcha qizlar bilimga intiladi, o'z oldiga katta maqsadlar qo'ya oladi va bu yo'lda shaxt bilan qadam bosishga tayyor. Mahallamizda ikkita umumiy o'rta ta'lim maktabi mavjud bo'lib, men 6-sonli maktabda 11 yil tahsil oldim va shu 11 yil ichida bizga mahoratli pedagoglarimiz, mahoratli kadrlarimiz bizga o'z saboqlarini berishdi va albatta maktabda meni eng sevimli fanim matematika fani bo'lgan. Iqtisod yo'nalishini tanlashimga ham o'sha matematika o'qituvchimiz maktabdagi Bekjigit va Gulbahor opa katta hissalarni qo'shgan va o'qituvchimiz meni darsdan tashqari menga o'z bilimlarini ayamasdan berib, olimpiada
bosqichlarida faxrli o'rinlarni olib kelganman o'qituvchim sababli va buning uchun ustozimga juda ham katta tashakkur bildiraman va albatta meni maktabda olayotgan bilimlarim va o'qituvchilarimizning menga berayotgan tahsillari hozirgi natijamga pillapoya bo'ldi desam adashmayman. Oltin medal olish men uchun juda ham orzu bo'lgan va bu narsani o'zim uchun sharaf va mas'uliyat deb bilaman va buning uchun bizga shunday sharoitlarni yaratib berayotgan prezidentimizga tashakkur aytaman. Mahallada 5 mingdan ziyod aholi tinch va totuv istiqomat qiladi. Ayollarning aksari uy ishlari bilan band, teng yarmi jamiyat hayotida faoldirlar. Bugun arxitektor bo'laman degan galdagi qahramonimiz ham talaygina farqli jihatlarga ega. U kitob o'qishni yoqtiribgina qolmay, uni kundalik hayotiga olib kirgan. Toshkent arxitektura qurilish universitetining 1-kursini tugadim va 2-kursiga o'tdim. Hozirgi vaqtda yozda bo'sh vaqtimni to'g'ri o'qish bo'lmasa ham, bo'sh vaqtimda kitob o'qish bilan o'tkazyapman. O'zimizda mo'ljazlangan qishlog'imizda kutubxonamiz bor. Bu yerga har kuni kelib, ko'plab turli xil kitob adabiyotlarni olib o'qiyman. Bu menga yoqadi. Va o'zimda bundan tashqari kitob o'qishdan tashqari o'zimda yoqtirgan mashg'ulotlarim ham bor. Ular o'zim yoqtirganim rasm chizishni yoqtiraman. Va hozirgi vaqtda o'zimdan bo'lgan kichik yoshdagi bolalarga o'zimda o'rganganlarimni o'rgatmoqdaman. Yozim yaxshi o'tmoqda. Deyarli bu kutubxonada ko'plab kitoblarni o'qib chiqqanman. Eng yoqqan asarlardan bittasi Ufq romani. Said Ahmad yozgan Ufq romani. Aynan mana shu qishloq sharoitini juda ham chiroyli ta'sirlangan. O'zim ham shu yerda qishlog'imiz ham xayolimga keladi, ular o'qisam, chiroyli ta'sirlangan. Shuga bog'liq bo'lgan uchun ham juda yoqadi shu asar menga. Ilm, ma'rifat, mutolaa madaniyati, obodlik, samimiyat va farovonlik barq urib turgan maskan rostmana sizni o'ziga tortadi. So'lim tabiati, keng dalalari, mevalari g'arq pishib yotgan bog'lar ko'zni quvnatadi, qalbga xotirjamlik beradi. Shubhasiz, obodlik, tinch va totuvlik o'z-o'zidan vujudga kelmaydi. Shu navbatda hayotning sinovli yo'llaridan o'tgan, katta tajriba va boy hayotiy maktabga ega bo'lgan otaxon va onaxonlar mahalla hayotining ma'naviy ustuni ekanini alohida e'tirof etish kerak. Ana shunday insonlardan biri uzoq yillar mahalla raisi bo'lib xizmat qilgan Xudoyberdi Hasanboyevdir. Nuroniylari e'zozlangan yurt yuksalib boraveradi degan so'z bejiz aytilmagan. Ushbu mahallada ham nuroniylar izzatda, hurmatda ekanligini ko'rib, to'g'risi hayratda qoldik. Hurmatli prezidentimizning shaxsan tashabbuslari bilan butun respublikamizda mahallada obodlik va mehr-saxovat oyligi davom etmoqda. Jumladan o'sha butun respublikamiz mahallalari sifatida bizda Terakzor mahallamizda ham mustaqilligimizning 35 yilligini munosib kutib olish uchun mahallamizda bir ajoyib ishlar amalga oshirilmoqda. Mahallamizda 26 ta ko'cha mavjud. O'sha 26 ta ko'chada 26 ta ko'cha boshilari bor. O'sha yerda nuroniylarimiz ko'chalarni, mahallamizni obod qilishda, o'sha xonadonlarni tinchlik osoyishtaligini saqlashda, saromjon sarishtaligini nazorat qilib boradi. Hurmatli prezidentimizning keyingi paytlarda har bir sohaga e'tibori bergan qatorida mana shu maktab ta'limiga, o'sha bolalarimizni kelajakda o'qimishli bo'lish uchun ta'limga katta e'tibor beryapti. Shuning uchun 6-sonli maktabimizda hozir 8,5 milliard mablag' ajratilib, maktabimiz kapital rekonstruksiya qilinyapti. Hozirgi eng zamonaviy bolalarimizga ta'lim berishga mo'ljallangan maktab sentyabr oyida ishga tushirish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari maktabimizda qishloq vrachlik punktimiz aholining salomatligini nazorat qilishda, maktabgacha ta'lim muassasasi 196 o'rinli nihoyatda ajoyib ta'mirlandi. Farzandlarimizni tarbiyalanish uchun hamma sharoitlar yaratildi. Buning uchun biz muhtaram yurtboshimizga kattadan katta rahmatlar aytamiz e'tiborlari uchun. Bizning mahallamiz tumanimizda eng katta mahallalardan biri. 5012 aholisi bor. 1750
oila mavjud. Mana shu oilani tinchligida, oilalarni obodonchiligida, ko'chalarni obod qilishda mahalla xodimlari bilan birgalikda biz nuroniylar ham ularning yonida turib, ularga hamarbasta bo'lib, o'sha mahallamizda tinchlik osoyishtalik yo'lida, obodonchilik yo'lida jinoyatchilikni oldini olish ajrim yoqasidagi oilalarni bir-biri bilan kelishtirib, yarashtirish borasida mahalla bilan birgalikda harakat qilib ishlar davom ettirmoqdamiz. Joriy yil davlatimiz rahbarini bevosita mahalla xodimlari bilan uchrashuvida endilikda mahalla raislarini faoliyati, mahalla yettiligini faoliyati va shu bilan birgalikda mahalladagi faol, demak, nuroniylar hamda mahalla faollarini vazifalarini ham alohida ta'kidlab o'tdilarda, bu bevosita jamiyatning eng quyi bo'g'ini hisoblangan mahalladan boshlab aholini hayot tarzini, turmush sharoitini o'zgartirishga e'tibor berilishi kerakligi, bu yerdagi muammo, bu yerdagi masala yuqoriga ko'tarilmasa, shu yerda o'zida hal bo'lishi kerakligi haqida bitta undov edi deya olishimiz ham mumkin-da. Albatta. Men ham mahalla raisi sifat bo'lib ishlaganman. Biz ishlagan davrda mahallalarga e'tibor bunchalik darajada emas edi. Hozir davlatimiz tomonidan mahallalarga e'tibor nihoyatda kuchaytirildi. Mahallalarda o'zini mablag'i mavjud o'zida. O'sha yerdagi muhtoj oilalarga yordam berishligi, mahallani obodonchiligini yo'lga qo'yishda, o'zlari o'sha yettilik bilan birgalikda mahalladagi nuroniylar, o'sha yerdagi jamoatchilik bilan birga kelishgan holda mahallamizdagi ko'chalarimiz obod bo'lyapti. Mana bu yilgi yilda 2,5 kilometr masofadagi yo'llarimiz asfalt qilindi. Toza ichimlik suv bilan ta'minlandi. Mana hozir yana bitta mahallamizda toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida artizan hududi bashni qurilish rejalashtirilgan ish amalga oshirish nimasida turibdi, boshlanish arafasida turibdi. Buning hammasi xalqimizni turmush sharoitini yaxshilash, shu xalqni minnatdor qilish, prezidentimiz aytmoqchi, hamma biz qachon xalq minnatdor bo'lsa, biz xursandmiz deydi. O'sha xalqimiz shukronalik bilan yashayapti-da hozirgi kunda. Bugun mahallada amalga oshirilayotgan ko'plab ezgu ishlarda nuroniylarning maslahati va hayotiy tajribasiga tayaniladi, suhbati olinadi va unga amal qilinadi. Ularning samimiy duosi qo'shiqlarga, she'rlarga ulanib, qishloq osmonida porlaydi go'yo. Duo bilan elim, yomg'irla yerim, ko'karib kundan kun bo'lmoqda obod, hayot zavqi ila qaynoqtir dilim, senga yelkadoshman muzaffar hayot. 38 million xalqim, donishmandlarim, har bir kun, har bir yil bugungi shodiyona 35 yillik bayram muborak bo'lsin. Terakzor mahallasida amalga oshirilayotgan har bir ezgu ish, bunyodkorlik va obodonlashtirish tadbirlari yagona maqsadga inson manfaatlarini ta'minlash, xalq turmush darajasini yaxshilash va mahallani yanada obod, fayzli maskanga aylantirishga qaratilgan. Zero obod mahalla farovon hayot, mehr oqibat va hamjihatlik timsolidir.